Assalomu alaykum brifing tinglovchilari, aziz abituriyentlar, hurmatli ota-onalar. Mazkur brifing orqali sizlarga Sirdaryo viloyatida 2025-2026 o'quv yili uchun oliy va professional ta'lim muassasalariga kirish test sinovlariga tayyorgarlik ishlari bo'yicha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-yil 24-maydagi 81-sonli farmoni asosida o'tgan o'quv yilidan boshlab davlat oliy va professional ta'lim muassasalariga qabul qilish bo'yicha imtihonlar avval test, so'ng tanlov tamoyiliga muvofiq bir vaqtda o'tkazilishi belgilangan bo'lib, abituriyentlar har yili 5-iyundan 25-iyunga qadar Bilim va malakalarni baholash agentligining my.uz, bmv.uz sayti yoki Yagona interaktiv davlat xizmatlari portalining my.go.uz sayti orqali onlayn ro'yxatdan o'tish belgilangan. Hozirda ro'yxatdan o'tish jarayonlari davom etmoqda. Viloyatimizda test sinovlari bo'lib o'tadigan binolar ro'yxati hamda reja chizmasi, dislokatsiyalar 2025-yil mart oyida tegishli tashkilotlar bilan kelishilgan holda viloyat hokimi tomonidan tasdiqlangan holda ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish bo'yicha davlat komissiyasiga taqdim etilgan. Sirdaryo viloyat hokimining 2025-yil 11-iyundagi 01.03.140 son ro'yxatga olingan 2025-2026 o'quv yilida oliy va professional ta'lim muassasalariga kirish test sinovlarini Bilim va malakalarni baholash agentligi Sirdaryo viloyat bo'limi hamda viloyat gimnastika turlariga ixtisoslashtirilgan bolalar o'smirlar sport maktabi binolarida tashkil etish va o'tkazish bo'yicha chora-tadbirlar rejasi tasdiqlandi. Mazkur chora-tadbirlar rejasi mas'ul tashkilotlarga yetkazildi. Unda belgilab berilgan vazifalar tegishli tashkilotlar tomonidan o'z vaqtida bajarilishi, ta'minlab borilishi bo'yicha ko'rsatmalar berib borilmoqda. Bu yilgi test sinovlari ham ko'tarinki ruhda tashkil etilishi bo'yicha harakat qilinmoqda. 2025-2026 o'quv yilida oliy va professional ta'lim muassasalariga kirish test sinovlarini Guliston shahridagi Bilim va malakalarni baholash agentligi Sirdaryo viloyat bo'limi binosi hamda viloyat gimnastika turlariga ixtisoslashtirilgan bolalar o'smirlar sport maktabi binosida o'tkazilishi belgilangan. Ikkita bino ham bir-biriga juda yaqin masofada bo'lganligi sababli abituriyentlarimiz test sinovlariga kelgan vaqtlarida binolarni topishga qiynalishmaydi. Birinchi bino Bilim va malakalarni baholash agentligi viloyat bo'limi binosida jami 40 ta guruhda 1200 o'tirish o'rniga, ikkinchi bino viloyat gimnastika turlariga ixtisoslashtirilgan bolalar o'smirlar sport maktabi binosida jami 10 ta guruh 300 ta o'tirish o'rniga ega bo'ladi. Viloyat bo'yicha jami bir kunda bir smenada 50 ta guruhda 1500 o'rinli joylar tayyorlanishi rejalashtirilgan bo'lib, agar abituriyentlarimiz bir kunda 3000 nafar abituriyentlar test sinovlarini topshirish imkoniyatini yaratamiz va bu bilan joriy yilda Sirdaryo viloyatida test topshiruvchilar soni 30 mingga yaqin bo'lishi prognoz qilinmoqda. Shunda o'rtacha 10 kunda test sinovlarini to'liq yakunlashimiz mumkin. Test sinovlari bo'lib o'tadigan binolarga targ'ibot va yo'l ko'rsatkich bannerlari, guruh tablichkalari va boshqa ko'rgazmali bannerlar loyihalari tayyorlab qo'yilgan. Shuningdek, Bilim va malakalarni baholash agentligi viloyat bo'limi binosiga 1200 dona bir o'rinli va 40 dona 2 o'rinli stullar, mebellar, pardalar, yorish tizimlari, sovutish va ovoz kuchaytirgich moslamalari hamda boshqa barcha zaruriy jihozlar bilan to'liq ta'minlangan holda test sinovlarini o'tkazish uchun tayyor holatda turibdi. Binoda 52 ta kuzatuv kameralari mavjud. Ushbu kameralar to'g'ridan-to'g'ri ota-onalarimiz kuzatib borishlari uchun test 2025.uz sayti orqali efirga uzatib borish bo'yicha ham hozirgi kunda Xavfsiz shahar tomonidan tegishli ishlar amalga oshirilmoqda. Shuningdek, test sinovlari bo'lib o'tishi belgilangan ikkinchi bino, ya'ni viloyat gimnastika turlariga ixtisoslashtirilgan bolalar o'smirlar sport maktabida ham hozirgi kunda Xavfsiz shahar tomonidan 19 ta video kuzatuv kameralari o'rnatildi. Mazkur binoga bugungi kunda
belgilangan chora-tadbirlar bo'yicha 300 dona bir o'rinli, 15 dona 2 o'rinli stullar, 4 dona sovutish moslamalari, qo'shimcha transformator va boshqa zarur jihozlarni olib kelish va joylashtirish bo'yicha tasdiqlangan chora-tadbirlar rejasiga muvofiq mas'ul tashkilotlar tomonidan belgilangan muddatlarda topshiriqlar o'z vaqtida bajarilishi rejalashtirilgan. Test sinovlarini adolatli va shaffof o'tkazish maqsadida Bilim va malakalarni baholash agentligi viloyat bo'limi tomonidan guruh nazoratchilariga 107 nafar nomzodga saralab olish maqsadida seminarlar, suhbatlar o'tkazilgan va hozirgi kunda 107 nafar nomzodlar bilan Bilim va malakalarni baholash agentligi o'rtasida xizmat ko'rsatish shartnomasi tuzilgan. Test sinovlari jarayonini belgilangan tartibda o'tkazish bo'yicha jamoat xavfsizligini ta'minlash, abituriyentlarni tekshirib kiritish maqsadida 68 nafar ichki ishlar xodimlari, 40 nafar Milliy gvardiya xodimlari, 6 nafar maxsus bo'lim xodimlari, 6 nafar yong'in xavfsizligi bo'lim xodimlari, 8 nafar tibbiyot xodimlari, 20 nafar volontyor jamoasi hamda 3 nafar elektr energiya bo'yicha mas'ul xodimlar jalb etilishi rejalashtirilmoqda. Brifing yakunida shuni ta'kidlab o'tishim joizki, Bilim va malakalarni baholash agentligida korrupsiyaga o'rin yo'q. Agarda test sinovlari bilan bog'liq har qanday korrupsion holatlarga duch kelsangiz, albatta huquqni muhofaza qilish organlariga yoki Bilim va malakalarni baholash agentligining ishonch raqamiga 95 199 19 44 yoki kol markaz 11 95 ga murojaat qilishlaringizni so'raymiz. Hurmatli abituriyentlar, Bilim va malakalarni baholash agentligi Sirdaryo viloyat bo'limi sizlarga oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirishingizda puxta tayyorgarlik ko'rishingizni, o'z bilimingizga ishongan holda test sinovlarida ishtirok etib, talaba bo'lishingizni tilab qoladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.